Assalomu alaykum, men ismim Jamshid Ahmadaliyev. Bu video darsimizda oxirgi 12-chi zamon Future Perfect Continuous zamonini o'rganib chiqamiz. Future Perfect Continuous inglizchadan o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, kelasi davomiy murakkab zamon deb tarjima qilsak bo'ladi. Xo'p, bugungi darsimizda birinchi bo'lib biz Future Perfect Continuous zamonida gap tuzishni o'rganib olamiz. Undan keyin bu zamonni ishlatilishlarini ko'rib chiqamiz. Future Perfect Continuous zamonida keyin qo'llaniladigan kalit so'zlarni ham o'rganib olamiz va darsimizning oxirida Future Perfect Continuous va Future Continuous zamonlari o'rtasidagi farqi va Present Past Future Perfect Continuous zamonlari o'rtasidagi farqlarni ham o'zlashtirib olamiz. Endi Future Perfect Continuous so'ziga xosligi nima deyilganda, biz birinchi eslashimiz kerak bo'ladigan narsa bu present perfect continuous bilan past perfect continuous, ya'ni bu zamonlarni o'rganib chiqdik. Bizda masalan present perfect continuous agar esimizda bo'lsa, o'tgan zamonda boshlanib turib, hozirgacha davom etib kelayotgan harakatlarni yoki hozir ham davom etayotgan harakatlarni etish uchun ishlatardik. Masalan, men 3 oydan beri ingliz tilini o'rganib kelyapman deyiladigan bo'lsa, unda biz present perfect continuousda gap tuzardik. Endi past perfect continuous agar eslaydigan bo'lsak, o'tgan zamonda qanaqadir harakat bo'ldi-da, masalan, men ingliz tilini o'rganish boshladim-da, lekin undan oldin masalan rus tilini o'rganib kelyotgandim demoqchi bo'lsam, unda men past perfect continuous ishlatib gap tuzardim. Endi mana present past perfect continuouslardan ozgincha farqli o'raroq kelajakda, masalan, kelajakda qaysidir bir vaqtgacha biror narsani qilayotgan bo'laman deb aytmoqchi bo'lsam, ingliz tilida o'sha gapimni future perfect continuous zamoniga qo'yib aytsam bo'ladi. Ya'ni future perfect continuous zamoni kelajakdagi bitta vaqtgacha qanaqadir harakat davom etayotganini aytish uchun ishlatiladi. Masalan, ikkita gapimiz bor mantiqda ko'p chiqadigan bo'lsak, birinchi gapimiz I will have been preparing for exams by Friday. Masalan, juma kuni menda imtihonlarim bor. Exams. Men o'sha imtihonlarimga jumagacha tayyorlanayotgan bo'laman deyishimiz uchun, ya'ni davomiy bo'ladi, continuous tugallanmaydi. O'sha jumagacha imtihonlarimga tayyorlanayotgan bo'laman deyishimiz uchun biz I will have been preparing for exams by Friday deb gap tushimiz kerak bo'ladi, ya'ni future perfect continuousga misol bo'ladi. Xo'p, ikkinchi gapimiz I will have been reading this book by 6 p.m. mana kelajakda soat 6 turibdi, o'sha vaqtgacha men bu kitobni o'qiyotgan bo'laman demoqchi bo'lsak, ingliz tilida shu gapni aytsak bo'ladi. Masalan, I will have been reading this book by 6 p.m. deb aytsak bo'ladi. Xo'p, endi yanada yaxshiroq tushunish uchun mana chizma orqali tushunishga harakat qilib ko'ramiz. Masalan, biz hozir nowda turibmiz. Kelajakda masalan qanaqadir deadline'imiz bor. Masalan, soat 6 mana oxirgi gapimizda soat 6 gacha kitob o'qiyotgan bo'laman degan gapni oladigan bo'lsak, soat 6 mana deadline'imiz, ya'ni oxirgi nuqtamiz, qaysidir vaqt, aniq bir vaqt kelajakda. Endi future perfect continuous biz ishlatamiz qachonki o'sha qanaqadir harakatni continuous bo'lgani uchun protsess, o'sha qanaqadir harakat davom etayotganini kelajakdagi masalan soat 6 gacha, qaysidir deadline'gacha. Aynan shu holatlarda biz shu zamonni ishlatsak to'g'ri bo'ladi. Endi kelinglar gap tuzishni ko'rib chiqamiz. Bu zamonda masalan birinchi gapimiz I will have been playing football degan gap bo'ladigan bo'lsak, masalan I will have been playing football by 3 p.m. desak, soat 3 gacha futbol o'ynayotgan bo'laman deb tarjima qilsak bo'ladi. Endi he will have been playing football, she will have been playing football, it will have been playing football. You will have been playing football. We will have been playing football, they will have been playing football. Anvar will have been playing football, Anvar and Jamshid will have been playing football deb mana darak shaklini ko'rsak bo'ladi bu zamon. Endi inkor shakliga o'tadigan bo'lsak, I will not have been playing football bo'ladi. Masalan, I will not have been playing football by 3 p.m. desak, soat 3 gacha futbol o'ynayotgan bo'lmayman degan ma'noni bildiradi. Xo'p, endi he will not have been playing football, she will not have been playing football, it will not have been playing football. You will not have been playing football, we will not have been playing football, they will not have been playing football. Anvar will not have been playing football, Anvar and Jamshid will not have been playing football etsek, biz inkor shaklini yasagan bo'lamiz bu zamonda. Endi oxirgi shaklimiz savol shakli bo'ladi. Savol shakli mana quyidagicha tuziladi. Will I have been playing football?
Will he have been playing football? Will she have been playing football? Will it have been playing football? Will you have been playing football by 3 p.m. deyiladigan bo'lsa, soat 3 gacha futbol o'ynayotgan bo'lasizmi? Deb tarjima qilsak bo'ladi. Will we have been playing football? Will they have been playing football? Will Anwar have been playing football? Will Anwar and Jamshid have been playing football? Deb mana savol shaklini ham tuzishni o'rganib oldik. Endi qisqartirma shakliga keladigan bo'lsak, qisqartirma shakli masalan I'll have, ya'ni masalan I will have been playing football oladigan bo'lsak, mana qisqartirma shakli shu will ni qisqartirgan holatda gap tusak bo'ladi. Masalan he'll have yoki she'll have yoki you'll have deb aytsak bo'ladi. You will yoki he will, she will demasdan shu qisqartirma shakliga misol bo'ladi. Endi inkor shaklini qisqartirma shakli bu will notni biz want deb qisqartirsak bo'ladi. Og'zaki nutqda masalan yoki o'rtoqlarimiz bilan gaplashayotganimizda masalan I won't have been playing football desak bo'ladi. Want will not o'rnida kelishi mumkin bo'ladi informal holatlarda. Mana bu future perfect continuous zamonida darak, inkor va so'roq shakllarini tuzishni o'rganib oldik. Buni yaxshilab eslab qolishimiz uchun hayotimizga to'g'ri keladigan, mos tushadigan misollar orqali gaplar tuzib o'rganib olsak bo'ladi. Endi agar tuzilmasi orqali o'rganuvchilar bo'ladigan bo'lsa oramizda, masalan, tuzilmasini ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Subject plus will have been plus verb ing plus object. Bu mana darak gapini formulasi hisoblanadi. Masalan, I will have been studying by 2 p.m. Soat 2 gacha o'qotgan bo'laman degan ma'noni bildiradi. Xo'p, keyingi gapimiz Alisher will have been going to the gym in Tashkent by the end of the year. Ya'ni by the end of the year degani yil oxirigacha degani, masalan dekabr 31 sanasigacha degani. Shu dekabr oxirgi kunigacha, ya'ni yilimizni oxirgi kunigacha Alisher Toshkentdagi gymga borayotgan bo'ladi deb tarjima qilsak bo'ladi. Xo'p, masalan, keyingi yil u qatgadir ketsa, keyin o'sha yerdagi gymga, masalan, keyingi yil agar u boshqa bir shaharga ko'chsa, o'sha shahardagi gymga borishi mumkin bo'ladi degan ma'noda shu kontekstda kelishi mumkin bo'ladi bu gapimiz. Endi inkor shakliga keladigan bo'lsak, inkor shaklini tuzilmasi subject plus will not have been plus verb ing plus object qilib eslab qolsak bo'ladi. Masalan, gapimiz she will not have been traveling by the end of this month. Ya'ni shu oyi oxirigacha u qiz hech qayerga sayohat qotgan bo'lmaydi degan ma'noda gap tusak bo'ladi. Xo'p, savol shakli will plus subject plus have been plus verb ing plus object. Yoki will you have been learning English tenses by the end of the week? Masalan, shu hafta oxirigacha siz ingliz tili zamonlarini, ingliz tilidagi zamonlarni o'rganayotgan bo'lasizmi? Deb masalan savol tuzadigan bo'lsak, shu formulaga qo'yib turib bemalol savol tuzsak bo'ladi. Bu mana tuzilmasi edi bu zamonni. Endi future perfect continuous qachon ishlatamiz? Future perfect continuous bizga birinchi ishlatilishimiz kelasi zamondagi bitta vaqtgacha davom etayotgan harakat. Masalan, they will have been flying to the USA by this time tomorrow deyiladigan bo'lsa, masalan, hozir soat masalan kechki soat 7 bo'ladigan bo'lsa, ertaga kechki soat 7 gacha ular Amerikaga uchayotgan bo'ladi deb gap tuzmoqchi bo'lsak, mana future perfect continuous da gap tusak bo'ladi. Yoki I will have been driving my car by the end of this year degan gap bo'ladigan bo'lsak, shu yil oxirigacha men hech qanaqa mashina sotib olmayman deb aytayotganimizda, masalan, shu yil oxirigacha men o'zimni mashinamni haydayotgan bo'laman deb masalan tushuntirsak, gap tussak bo'ladi va bizga yordam beradi shu gapni tuzish uchun. Masalan, kelajakdagi qaysidir bir vaqtgacha birorta bir davomiy harakat etayotganimizda bizga yordam beradi future perfect continuous zamoni. Xo'p, endi ikkinchi ishlatilishi bu kelasi zamondagi bitta vaqtgacha harakat qancha vaqt davomida davom etganligi. Ya'ni masalan, kelasi zamonda bitta vaqt olamizda qanaqadir harakat davom etganda ungacha va o'sha qancha davom etganligini aytish uchun bizga future perfect continuous aytsak bo'ladi. Bunda ko'pincha masalan for yoki next year degan so'zlardan foydalansak bo'ladi. Masalan, I will have been waiting here for 3 hours by 6 o'clock degan gap bo'ladigan bo'lsak, mana soat 6 gacha men bu yerda 3 soat davomida kutayotgan edim degan gap tussak bo'ladi. Masalan, soat 6 kelajakda o'sha masalan bizga soat
uchdan oltigacha kutayotganimizni aytmoqchi bo'ladigan bo'lsak, man soat oltigacha, ya'ni soat oltigacha man uch soat davomida kutayotgan edim deb gap tushsak bo'ladi. Endi bu masalan har doim ham tuzilmaydi bunaqa gaplar. Masalan, kerak bo'lib qolganda yoki masalan qayerdadir shu gapni o'qib qolsak, ma'nosi shu kelajakda masalan qaysidir bir vaqtgacha birorta harakatni qancha vaqt davomida bajarayotganimizni aytish uchun ishlatsak bo'ladi. Yoki keyin gapimiz next year I will have been working here for 4 years. Ya'ni kelasi yili men bu masalan kompaniyada 4 yildan beri ishlayotgan bo'laman degan gapni masalan misol qilib keltirsak bo'ladi. Endi kalit so'zlariga qaraydigan bo'lsak, bu zamonni birinchi kalit so'zimiz for davomida. Buni perfect zamonlarni ko'rib chiqqanimizda bilganmiz, o'rganib olganmiz. Masalan, all day, all night ham bilamiz. By the end of this year, masalan, future perfect simple da o'rgandik. Shu yil oxirigacha degan ma'noni bildiradi. By the end of tomorrow, erta tugaguncha, by the end of this week, shu hafta oxirigacha, by the end of this month, shu oy oxirigacha, by then, masalan, qaysidir vaqt aytayotgan bo'lsak, o'shangacha desak bo'ladi yoki by 2020 deb aniq bir yilni ham aytsak bo'ladi. Masalan, 2030-yilgacha degan ma'noni bildiradi. Endi kelaylik future perfect continuous bilan future continuous zamonlar o'rtasidagi farqni yaxshilab tushunsak. Masalan, birinchi gapimiz I will have been playing football by 3 pm degan gap bo'ladigan bo'lsak, masalan, soat 3 gacha men futbol o'ynayotgan bo'laman degan ma'noda bo'ladi. Ya'ni soat 3 gacha men futbol o'ynayotgan bo'laman degan gapni ma'nosi chiqadi. Xo'p, endi I will be playing football at 3 pm deydigan bo'lsak, unda men soat 3 da futbol o'ynayotgan bo'laman deb tarjima qilsak bo'ladi. Ya'ni birinchisi soat 3 gacha o'ynayotgan bo'laman, bu future perfect continuous. Future continuous da men soat 3 da, ya'ni kelajakda aniq bitta vaqtda qanaqadir harakat davom etayotganini aytishimiz uchun future continuous ishlatardik. I will be playing football at 3 pm, ya'ni soat 3 da men futbol o'ynayotgan bo'laman degan ma'noni chiqarsak bo'ladi. Yoki they will have been waiting for the bus by noon deyiladigan bo'lsa, ular avtobusni soat 12 gacha kutishayotgan bo'ladi degan ma'noda bo'ladi. Masalan, tushlikdagi 12 gacha kutishayotgan bo'ladi deyishimiz uchun they will have been waiting for the bus by noon deb aytsak bo'ladi ingliz tilida. Agar ikkinchi gap bo'ladigan bo'lsak, they will be waiting for the bus at noon degan gap chiqadi. Ya'ni buni ma'nosi ular soat 12 da avtobus kutishayotgan edi degan ma'noni bildiradi. Ya'ni birinchisi 12 gacha kutishayotgan bo'ladi, ikkinchisi soat 12 da kutishayotgan bo'ladi deb mana farqlasak bo'ladi. Future perfect continuous bilan future continuous orasida farq bor. Endi present past future perfect continuouslarni farqlaydigan bo'lsak, masalan, bitta gap olamiz. I have been reading this book for a month degan gap bo'ladigan bo'lsak, bu gapimizning ma'nosi men bir oy davomida kitob o'qib kelyotdim degan ma'noni bildiradi. Ya'ni shu kitobni men bir oy davomida o'qiyotdim deb gap tusak bo'ladi. Endi past perfect continuousda gap tuzadigan bo'lsak, I had been reading this book before you gave me a new one. Men bu kitobni o'qiyotdim, siz menga yangi kitob bergunizgacha degan ma'noni bildiradi. Ya'ni bitta yangi kitob berildi o'tgan zamonda, lekin undan oldin masalan men bu kitobni o'qiyotgan edim deb gap tuzmoqchi bo'ladigan bo'lsak, mana ikkita zamon oldin, ya'ni bitta zamondan oldin qanaqadir harakat davom etib qilib kelayotganimizni aytmoqchi bo'lsak, unda past perfect continuous ishlatamiz. Future perfect continuous masalan misoli I will have been reading this book by the end of this week bo'ladi. Masalan, shu haftani oxirigacha men bu kitobni o'qiyotgan bo'laman deb tarjima qilsak bo'ladi. Shunda tarjimali men bu kitobni bir oy davomida o'qib kelyotdim. Bu birinchi gapimizning tarjimasi present perfect continuous. Ikkinchi gapimizning tarjimasi siz menga yangi kitob berganingizdan oldin men bu kitobni o'qib kelyotgan edim yoki o'qiyotdim deb tarjima qilsak bo'ladi. Bu past perfect continuous. Future perfect continuous bo'ladigan bo'lsa, men bu kitobni bu haftani oxirigacha o'qiyotgan bo'laman deb tarjima qilsak bo'ladi. Endi bugungi qiziqarli vazifamiz oson. Mana sizlarga 7 ta gap berganman. Shu 7 ta gapda qovuslarni ichida so'zlar bor. Shu so'zlarni, ya'ni fe'llarni strukturaga qo'yib turib yoki formulaga qo'yib turib, gaplarni to'g'ri holatda izohlarda yozib chiqinglar. Agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri deyman. Noto'g'ri bo'lsa, xatolarimiz ustida ishlaymiz. Xo'p, mana 12-chi zamonni ham tugatdik. Hammaga rahmat. Keyingi darsda barcha zamonlarni yaxshilab qaytarib chiqamiz. O'shaning uchun keyingi darsda ko'rishguncha siz bilan Jamshid Ahmadaliyev bo'ldi.